Ramazon bu nafaqat ibodat, balki mehr va saxovat fasli hamdir. Yaxshilikni o'rganish esa bolalikdan boshlanadi. Bugun Anor xalqaro maktabi o'quvchilari bilan ehtiyojmand oilalar uchun Ramazon ehsonlarini tarqatishga qaror qildik. Ehsoningizga farzandingizni sherik qiling. Saxovat va mehr oqibatni ularga ham o'rgating. Ramazon muborak bo'lsin. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarini suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing, yaronlar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing, yoronlar, xatm qiling.